Bizda soat 10 bo'ldi. Hozir коктейльный вечеринка dan keldik. Qaranglar, kompaniyamiz ertaga bizada Botsvanada sayohatimiz bor. Ya'ni Botsvanadagi barcha hayvonlarni ko'rishimiz mumkin. Shu uchun shlyapa. Mana bu nima ekan? Shahar ochchi? Hozir. Nima ekan bu? Nima bergan bo'lishi mumkin? Nima bor u коробка da? Zambezi. Qani? Uni. Aha, ochchi. Ichida nima bor ekan? Qattonchilar. Manimcha to'xta, uni qarash kerak. Mana bu tomondan ochiladi. Mana shu tomondan. Ochchi. To'xta, to'xta, to'xta. Xo'sh, och, ushlab turchi. Ochadi. Oho! Nimada bu? Wow! Nimada bu? Hayvonlarni ko'rishga. Ko'rchi, durbin berishibdi. Bunga qaranglar. Qani? Oz. Ah. Bizani xonamizga Wow! bizani xonamizga e'tibor bermaysizlar. Biz yigitlar o'g'lim bilan birga yashayapmiz. Ertaga Botsvanaga boramiz.